Ana o Qosimni tavbasiga tayantirganing juda yaxshi. Lekin o'ylamasdan ko'p ish qilyapsan. Biz kuchli bo'lishimiz kerak, o'g'lim. Bu yerdan ketamizmi? Dada, siz meni yomon ko'rasiz, yolg'iz o'g'lingiz bo'lganim bilan. O qizini kelishga imkon bermaydi. Biz uni kattakiga yaqin bo'lgan odamlarning oldidan qidirishimiz kerak. Agar qizingizni topsam, mana olib kelaman. Hozir Xandam bilan Nodir uning orqasidan tushgan. O'sha xullas Nigora bilan uchrashmasi kerak. Yaxshi, bugun uchrashaman. Xo'p. Aytdilarmi? Bo'ldi, bo'ldi, bugun uchrashaman. Bo'ldi, xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, Jobir aka? Bemahalda g'alati joyga olib kelishdi. Shotirlaringiz uyimdan majburlab olib chiqishdi. Nima gap? Tinchlikmi o'zi? Senga ish bor. Ish? Men hozir hech qanaqa ish ola olmayman. Ahvolim hozir juda ham yomon. O'yindan chiqdim. O'yindan chiqdim? Seni Nodir ekan qidirmayaptimi? Nafaqat Nodir, Hamdam, hamma shotirlari izg'ib qidirib yurishibdi. Agar qo'lga tushsam,
Meni sog' qo'yishmaydi. Menga qara. Nodirga ko'rinish berishing kerak. Nima? Nodirga ko'rinish berishim kerak? O'ylab gapiryapsizmi? Agar qo'lga tushsam, bir soniyaga ham sog' qo'ymaydi-ku meni. Yoki mendan qutilmoqchimisiz? Yoki hazillashyapsizmi? Sen bilan bir omadda hazillashganmanmi? Qaysi birlarga ishonay? Katta aka menga yordam beraman deb o'z holimga tashlab qo'ydi. Siz bo'lsa ish deyapsiz. Ey, men senga katta aka emasman. Yo, men aytganimni qilasan. Bo'lmasam o'zim seni o'ldirib yuboraman. Tushundingmi? Nodirga ko'rinish berasan, bo'ldi o'yindan chiqasan. Men buni o'ynashma. O'zim seni o'ldirib yuboraman. Aytganingizni qilganimdan so'ng sizga ishonsam bo'ladimi? Men senga yana bir marta aytaman. Ko'rinish berasan, keyin o'yindan chiqasan. Yaxshi. Sana boshqa yo'ling yo'q. Yo, aytganimni qilasan, yoki o'zim seni yo'qotaman. Menga yordam berasiz-a? Sanja, mamani olib borib qo'yinglar. Tushundim, Jobir aka. Jobir aka, agar ishingizni bajarsam, qizim bilan qochib ketishimga ruxsat berasizmi? Sen oldin men aytganimni qil. Bor, kuzatib qo'y. Tushundim. Menga qara. Men seni qachongacha kutishim kerak? Uzr, kelmayman, shef. Tezlashtir. Xo'p. Nega seni kutib o'tiraman? Men xo'jayinmanmi yoki senmi xo'jayin? Kechiring, shef. Mollarni pulini olish esimdan chiqib. Yig'ishtir mollaringni. Bu yoqda jiddiyroq ish turibdi. Qanaqa ish? Bittasini olish kerak. Aka, ukam ahvoli yomon. O'lib qolishi mumkin. Sen xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sattor qo'lidan kelmagan ishga tiqilmaydi. Aka, mana shu yerda bir odam bilan ko'rishishim kerak. Kirib chiqaylik. Yaxshi, ukam. Kim u? Kanat. Kanat? Kanatni olish qiyin bo'ladi. Menga qara.
Qo'lingdan kelmasa ayt. Sen o'rningga boshqasi bor. Hozir katta o'yin boshlandi. Men bu o'yinni yutishim kerak. Agar bu safar ham o'tgan safargidek parod qilsang, janozangni o'zim o'qiyman, tushundingmi? Bajaraman, xo'jayin. Mana pulni ol. Bugun kechqurun uchasan. Biletlari, mehmonxona hammasi hal bo'lgan. Tushundingmi? Tushundim. Bu ishlar O'zbekistonga kirsa, bilasan nima bo'lishini. Tushundim. Sizni uyaltirib qo'ymayman, shef. Bu yog'i kelishingni bilib qil. Endi ko'zimdan yo'qol. Xo'p. Men bilan o'ynashish qanaqa bo'lishini. Oqibatini senlarga ko'rsatib qo'yaman hali. Boshliq, sizni bu ahvolda bezovta qilaman deb o'ylamagandim. Bo'lgan ishlarni hammasini ko'rib bilib turibmiz. Ko'chada katta o'yin boshlangan davlat. Sizdan hech narsani yashirmayman. Ukamning ahvoli hozir juda ham og'ir. U o'lim to'shagida yotibdi. Omon qoladimi yo'qmi, buni ham bilmayman. Sen xavotir olma. Seni ukangga yollangan odamni biz yaxshi bilamiz. O'sha odam ukangga yordam beradi. Sen mana bu qog'ozni olib qo'ygin. Buni ichida senga kerak bo'lgan barcha ma'lumotlar bor. Keyin davlatim. Anava sen bilan kelgan odamlarga javob beraver. Keyin bir narsa esingdan chiqmasin. Seni atrofingdagi barcha yaqin odamlaring seni orqangda biz turganligimizni bilish kerak emas, tushundingmi? Tushundim. Mayli. Ularni qo'yib yuborginda, keyin meni xonamga chiqarsan. Tezlashtir. Xo'p. Nima bo'lganda ham tinchlik bo'lish kerak. Hamdam aka. Oh. Ozgina ishim chiqib qoldi. Qanaqa ishing chiqib qoldi? Ko'rinishidan bu odaming uncha-muncha odamga o'xshamaydi. Buni kattakan olti hech qachon ko'rmaganman. Bu anovlarga o'xshayapti. Aka, bu odam bilan xizmatda birga ishlaganmiz. Bir ikkita narsalarni aniqlashtirib olishim kerak. Shuning uchun siz ketavering. Men orqangizdan yetib olaman. Ha, yaxshi. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Bo'pti. Alo. Tinchlikmi? Ko'chadaman. Qaysi gazinkada? Bo'ldi. Men hozir yetib boraman.
Assalomu alaykum. Ko'chadaman aka. Manigorani topdim, Suhrob. Yo'g'i? U qayerda ekan aka? Nodirga xabar ber, u Karzinkada ekan. Xo'p, men hozir boraman. Xo'p, xo'p. O'zim o'sha yerga boraman. Tushundim sizni. Xo'p. Yaxshi. Tushundim. Bo'pti. Qo'lga tushdingmi, iflos? Mandan qochib qutulmoqchimiding? Baribir uzoq qochib keta olmaysan. Alo. Ha. Jabr aka. Labbay. Hammasi joyida. Nima bo'ldi? Aytganingizdek qildim. Yaxshi. Nodir mashinasi orqamdan tushdi. O'zingga ehtiyot bo'l. Tushunarli. Faqat biroz cho'chiyapman. Cho'chima, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi. O'zingni sezdirib qo'yma. Xo'p. Men aytgan joydan yur. Aytganingizdek qilaman. Xato qilib qo'ymagan. Tushundim. Shoshmay tursam manjalaqa. Osiyizchi Nodir aka. Alo. Gapir. Nodir aka. Eshitaman, Suhrob. Yaxshimisiz aka? Rahmat. Qayerdasiz? Ishdaman. Men qarang aka, tezroq shifoxonaga yetib keling. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha. Hamdam aka avariya bo'ldi. Nima? Kimdir mashinasida urib ketdi. Ha, katta mashina, yuk mashinasi ekan. Kimdir mashinaning egasini ko'ribdimi? Egasi qochib ketgan. Hozir shifoxonadamisizlar? Ha, ha. Shahar markazidagi shifoxonadamiz. Xo'p, hozir yetib boraman. Tushunarli. Alo. Salom. Ishlaringiz yaxshimi? Sizga bir ish bor. Aniqrog'i, yordamingiz kerak. Oldingizga bir kishi boradi. Nima qilish kerakligini aytadi. Thank you.
Yaşımısız. Ben etken adam oldu mu? Bit şekilli. Şunmadım. Oldu mu ya? Bitti. Ha. Çünkü ona kazabadan her kandı adam oluş gerekti. Benim zorga çıktım maşinenin içinden. Yaşı. Ona kadar... Ha etken de maşine kanı? Maşineni yaşardım. Yaşarken cayımdan hiç kim tapamaydı. Topken taktır diyem... O maşine hiç kimin olmadımaz. Şunarlı... Onda... Bir pas kuzdan... Çetirada turptur şizge doğru keledi. Sancar sizi bir cayga var koyadı. O kengenimi kereyi bosa yit kızıp durgun. Şunarlı mı? Menge muamma kereymez. Şunarlı. Nege? Akhir etken şeyleri kıldım. O adam oldu. Uzun zor kaman çıktım maşinenin içinden. Maşineni hiç kim tapamaydıken cayga cayladım. Şimdi yine ne mesle İslamiyinden? Siz hiç kimge korunuşuz kereymez. Şunarlı mı? Şu şart mı? Akhir... Şart. Belki bolar... Bollarım ki. Ularge ne mi boladı? Bollar izge ben karab duramam. Daşı gavar. Ha. Eğer... Bollarım ki ne madur bulsa... Benim karab oturmayayım ben. Şunday seyreyim ben ki... Tek tük yüz bine yok olup gidesiz. Mekare. Memun olayım da... Ben etkenimle kılayım. Özge akşam oladı. Ben etme günümce küçüge çıkmayayım. Aks holda o'ziga qiyin bo'ladi. Yaxshi. Siz ham bu ishni bilmaysiz, men ham bilmayman. Bolalarimga ishonish bo'lmasin. Borib kuzatib qo'y. Ha. Sizga ishondim. Mayli. Aka, keldingizmi? Yaxshimisan? Qani Hamdam aka? Hamdam aka, reanimatsiyada yotibdilar aka. Bu avariyani uyushtirishgan aniq. Jin ursin. Kim qilgan bo'lishi mumkin? Bitta dushmanimiz bor. Undan boshqasi jur'at etmasdi. Haydovchi qochgan deding. Agar uni topsak, ko'p narsani bilib olamiz. Men topaman uni aka. Yaxshi. Sen bo'lmasa o'sha ish bilan shug'ullangin. Tushundim aka. Men shu yerda bo'lib turaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Sigh.
Nima ish qilib qo'yding? Sandan so'rayapman. Nima qilding deyapman? Kim? Hamdam o'lmay qopti. Muammo ustiga muammomiz ko'paydi. O'lganda yaxshiroq bo'lardi. Endi Hamdam bu yo'ldan qaytmaydi. Tushunyapsanmi? O'sha kamazchini albatta topadi. Topolmaydi. Topadi. Topolmaydi. Uni ko'chada quli uzun bilasanmi? Ey bola, qo'lingni ish kemas ekan. Nima qilasan aralashib? Aka, o'lmasa maydormanmi? Haydovchi qayerda? Yashirib qo'yganman. Ey uni yashirma. Uni olib yerga tiq, o'ldir, ustan ko'm tasha. Bitta yo'limiz bor. Qanaqa yo'li? Hamdamni o'ldiraman. Lekin bitta shartim bor dedim. Qanday shart? Siz bilan ishlashim sir bo'lish kerak. O'z mendan nima istaysizlar? Seni ogohlantirgandiki uydan chiqmagindim. Aka, jonimga tegib ketdi. 2 kundan beri hech narsa yeganim yo'q. Qornim ochib ketdi axir. Ochimdan o'lmayman-ku. Biz uni topishimiz uchun birinchi bo'lib o'sha mashinani topishimiz kerak. Menimcha ular bir nimani boshlagan shekilli. Menga ham yoqmayapti. Demak, o'rlashyaptimi? Bir gap bor. Bu yaxshilik emas.